Xohlasalaring 0 dan foizga beriladi. Ya'ni 0 foizdan birinchi oyning to'lamasdan oyni birinchi oyni tugatib, ikkinchi oydan pul to'lashni boshlaysizlar. Davenis orqali mashina minaslar, через notarius orqali dokument qilinadi. Davenis qilib olganingizdan keyin, pulni to'lab olganingizdan keyin 5000 kami bor. Beriladi. Bemalol bir kun minib ko'rib, qolgan beriladi puli. Ko'rilar, yoqsa oladi. 80 tali bitta balon. 150 yuradi bemalol. 150 yuradi bortlar konteynerdan. 2008 yılda Damas avtomobili 3700 dolarga sotilib qolganlar. Bu variant bo'lmay qoladi-yu. Sal bo'lib yonoq qilib 7-8 bo'lsa ham o'shalik odamlar o'rmaydigan bo'ladi. Biz endi bular ko'rishganmoqchimiz-da, o'sha pul kerak. Shuni zarurga olib chiqdik biz. Mashina purishmas. To'g'ri, lekin aka mashina masalan, mashinangiz qimmat. 12,5 ming pul sanab berish ham bo'ladi-da aka. Endi bu yil ham 92 yil. Endi nech pul bo'lsa ham chiqishadi. Do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Qo'qon mashina bozoridamiz. Mercedes avtomobillari hamda ya'ni Sprinter avtomobillarini gurzovlarni sunka qildik. Yoqsa like bosib qo'yinglar. Akamizda ham umuman mashina juda ko'p. Ya'ni Gazel deysizlar, bundan tashqari Mercedeslar, любой mashinadan bor. 500 dollardan tortib necha kungacha 12 ming dollargacha bo'lgan. Undan ham ko'p mashinalar bor. Like bosib qo'ying, Telegram, WhatsApp, Imo kanallarga bitta-bitta podlesab qo'yinglar. Sog' bo'linglar. Biz Sof Savdo Endel magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizning har bittasini Moskva Sankt Peterburgdan ofislarimizga olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz именно shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da, pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomerlarimiz qoldiramiz, operatorlarimiz javob berishadi. Do'stlar, 88 yil Mercedes so'raganlarga Mercedes gurzovoy avtomobilini sunka qilishni boshladik. Xo'p, balonlari yaxshi o'rtali risol qo'shtirib qo'yilgan, ya'ni yukka moslangan. Bemalol nima qilishlaringiz mumkin? O'zingiz ochib berasiz. Isuzu forma qo'yamiz. Shundaymi, ha? Ochalmaydigan qilib, qochib keta olmaydigan qilib qo'yibdi. Mana ichkarilari ham kraska qilib tayyor qo'yilgan, ya'ni toza holatda turibdi haligi. Muammosi yo'q, ochmay qo'ying aka unisini. Bu rezinka mana? Yo'q, o'ziniki bu. O'zinikimi? Bu strashni bir udar bo'lib, anaqa qayshi qo'y, lapanglab yurdigan holati yo'q, ha? Yo'q, nanasi. Motori qanaqa buni aka? 16. 616? 616. Dizeldami hozir? Yo'q, gazmi? Gazi bor. Rabochiy mashina ekanda, ha? Ha, shunaqa. Rabochiy o'zingizniki. Narxi qancha aka? 5000 dan chiqib o'tib beramiz. 5000 dan o'tib beramiz. Qancha puli bor chiqsin? Narx ishtir sanab olib qo'yinglarga. 4.5 beramiz. 4.5 bo'lsa, gaplashamiz, ha? Kelishtirasizmi axir buni yana? Ha, endi kelishaversin. Kelishaversin, ha? Adashmasam, boshqa narx aytdingiz-ku? Yo'q. Ko'tga bildim, do'stimi? Ko'tallibdi-da narx deyman-da. Hamma narx narx tushiryapsiz ko'tallaganingizga. Ha, kraska qildingiz, ha? Polni kraska bo'lgan hisobiga. Yangi o'xshatib qo'yibsiz-da buni, ha? Yo'q, yaxshi. Bo'ldi. Akkumulyatorlar, balonlar hamma yangi. Hamma yo'q, yangi. 4.5 bo'lsa gaplashamiz. Ha, 3000 berib yoki 2.5 ming berib qolganini aytmay qo'ygan 1-2 oyga, 1 oyga variant. Variantki yo'q. Variantki yo'qmi? Bo'ldi, telefon nomeringiz? 567 90lik 90lik 567 6092 6092 ga qo'ng'iroq qilishaveradi. 6092. 6092. Generalni beramizmi bunga? Ha, beramiz, beramiz. Generalni beriladi. Motorida, xadoylarda ish yo'q, ortiqcha. Bo'ldi. Suvmi bu yo nimami aka? Suv hozir. Men ko'pchilik so'raydi-da, suvdami bu aka, nimada antiprismi deydi. 5000 dan chiqib beradi. Naqqa to'g'riga bo'laveradi mana aka. Kelishaveradi, ha? Bo'ldi. Xo'p, 91-yil Mercedes-larga bortli emas. Tayyor, qo'sh balon emas, yakka balonlisi, metallari bor, balonlari yangi. Motori qanaqa buni aka? 602. Qulib. 602 motor, tayyorlangan bortlar konteyner, tagiga doska qo'qilgan. Ya'ni qattiqa u ham, ha, shu ham. Konteynerdiki shu ham, ha? Konteynerda poli, chexollar yangi. Salonda haqiqatan chiroyli qilib qo'yibdi, ya'ni akkuratni. Tent ruxsati bor aka? Tent bord. Uzunligi qancha buni? 380. Uzunligi 380 mana. Rezinkalar qo'yilgan. Bemalol
Bir yarım, iki tonla, üç tonla gibi, iki yarım tonla geçe. Benim ola yakış kurtarıp bak biter bunlar. Çünkü koş balon besle bu. Üç tonla, dört tonla diyor adı. Şimdi maksimal nuşa yakışı. Zor amin ola maşına. Hop, narx qancha endi aka buni? Narx, narx. 7.5 ming. 7.5 ming kami bor. Bozor narx qildimi? Bozor narx qilish qancha qilishdi aka? Sir bo'lmasa. 67 ga bermadingizmi? Ustidami? Yetmaganini variant qilamizmi aka? Variant bor, ha? Bo'l, telefon nomeringiz? 93lik. 179. 90-99. 90-99, ha? Xo'p, bozoringiz bersa aka. 90-99 varianti bor. Bemalol, mana shu 4000, 3000, 4000 pullaring bo'lsa ham chiqaverasizlar. Qolgan variant qilib beradi. 69, 67 ham bermadi. ...92-yil Mercedes avtomobili, metan ustanovka bo'lgan. Bu nima bu? Antifrizmi suvmi? Shunga aytaman. Antifriz? Qo'sh balonlisi ha bu, ha? Qo'sh balon bort uzunligi 4. 4 metr metani bor. Bu radnoymi bu? Ramalar radnoy. Balonlar qo'sh balon. Motori 601. Xo'p, salon pulli tashab qo'yilgan. Bu yurgani hisobmi? Yo, hisob emasmi? Chexollar bu kelaga qo'yiladimi bugun? O'zingiz gergulka qilinaveradi, magnitofonlar ishlaydi. Gap yo'q. Nechta tonna oladi endi aka bu? 5 tonnaga qiynalmaydi. 5 tonnaga qiynalmaydi ekan. Ay, 2 tonna emas, yugurtirib olib ketganda bu, ha? Yuk qilmasdan. 5 tonnaga qiynalmasa. Boshqa nimalaringiz ham bormi, siyot qilganlaringiz? Masalan? Shunaqa niyatlarda. Ha, aka kirib ko'ring kanalga, serob hammasidan bor. 90. Nimaga siyot qilinadigan? Stomaga? Aha. 108. 57. Xolat, yaxshi, eshik ochilganda chiroqlari bor, ha? Narxi qancha endi aka? 13000dan. 13000, kami bor. Radnoyligi hisobiga narx qimmat. Qancha puli bor chiqsa aka? Buni to'g'riroq qilib aytaveraylik. Bozorda turibsiz, to'g'rimi? Mashinada. Qancha? 10 ni tepasida chiqadi, qolganini kelishasiz aka. Nech pulga sotsangiz? Ha, chunki endi hali kimdir 5000 puli bor ham chiqib yuborishi mumkin. O'shaning uchun 10 ni tepasida chiqsa, qolganini kelishaverasiz. Variant qilasizmi? Qilamiz. Qancha puli borga variant qilib beramiz? Necha oyga? 3 oygada. 3 oyga variant bo'ladi. Yarimini berib, yarimini variant qilsa bo'ladi. 10000 bersa. 10000, unda variant bo'lmay qoladi-yu. Sal bo'ladi anaqa qilib 7-8 bo'lsa ham, o'sha hali odamda o'rinmaydigan bo'ladi aka. Endi bular agurchiga olmoqchimizda, o'sha pul kerak. Zarurga olib chiqdik biz, mashina purish emas. To'g'ri, lekin aka mashina masalan, mashinangiz qimmat. 12.5 ming pul sana berish ham bo'ladi-da aka. Endi bu yil ham 92-yil. Endi nech pul bo'lsa ham chiqishadi. Telefon nomeringiz? 99'lik 086 92.56. Tenti var mı ne? Var. Tenti var ha. Gel yok. Bozor bir sanki. Hop. 90. yıl. Mercedes olarak geldi. Yine bir tane Mercedes avtomobili. Gurzavoy. Gaz metan. Balonlar yaxshi, risol qo'shtirilgan mana. Mana holatlari. Chexol pollilar bo'lgan. Narx qancha endi buni? 6000. 6000 kami bor. Bozor narx qildim? Yo'q. Qilingan yo'q, ha? Qancha puli bor chiqsa aka, narx puli bor, shtirga?
5 tepasida. Telefon nomeringiz 306 40 00. 90lik 90lik 306 40 00 ga chiqishaveradi. Variantlar olamizmi? Yo'q. Variant yo'q. Barter barter bo'laveradi. Variant mashinaga barter bo'laveradi. Mashina umuman rasxod yo'q ha? Yo'q, yo'q. Xo'p. Motor yangi qo'ydik. Motor necha dedingiz? 601 motor. 601 motor yangi remont bo'lgan ekan mana. Zip 90-yil Mers avtomobili, bortlisi, qo'sh balonlisi. 207 di. Motor qanaqa ekan buni? 601 mi? 601 motor. Xo'p. Suv aka bu? Yo, nimasimi? Antifrizmi? Aralashdi. Ye. Aralasa mana. Yarim antifriz, yarim nima? Xo'p. Metani bor mana. Ne ramalar? Uzunligi qancha aka buni? 390. Qani aka? Motor qo'ydim bir. 1000 dollarga qo'yibdi. 1000 dollarga qo'yibdi. Xo'p, narx qancha endi aka buni? 7000 kami bor. Tent ruxsati bor. Nech ton oladi ekan? 4 ton yuk to'laveradi. Qo'sh balon, baloni yaxshi ekan, yangi ekan orqalari. Hammasi yangi. Diskasi ham yangi. Kraska qilib qo'yibdi. Hozir. Ha, orqani. Bo'ldi. Pechatlar bilan turibdi. Tent ko'rsatib bormi ekan? Tent ko'rsatib ham bor. Bozor narx qildimi? Dadil yopishdi. Dadil yopishgan ha. Qancha puli bor sizning aka? Naq. Oltin tepasida. Bitadi mashina. Telefon nomeringiz? 99'lik 050'lik 63 77 ga qo'ng'iroq qilish kerak. Xo'p, bozorga desak, generalni beramiz bunga. Generalni beriladi. Ya. Necha yil? 2008-yil Damas avtomobili 3700 dollarga sotildi o'rtoqlar. 87-yil mer so'raganlarga tayyor samosval qilib qo'yilgani. O'zi ag'darib, o'zi to'kib yuboradi. Yuklab qo'ysangiz bo'ldi. Hop, 2 tondan to'kadi. 2,5 tondan. 2,5 3 tondan to'kadi motor. 16 motor. Juda chiroyli ishlaydi. 616. Qarang, kuch kelmaydimi unga motorga? Mendan ko'pchilik so'rayapti. Akkumulyatordan ishlaydi buniki. Ha, akkumulyatordan ishlaydi. O'rtoqlar akkumulyatorda ishlaydi ekan, hech qanaqa motorga kuch kelmaydi ekan. Orqa baloni yangi. Yangi. Bitta tarafda eski. Bitta. Eski. Ramalari yaxshi. Moslangan-a, suliyna bo'lgan-a bular, ha? Yo'q, tiniq. Tiniq mashina. 80 ta balon. 80 talik bitta balon. Ha, 150. 150 yuradi bemalol-a. 150 yuradi bortlar konteynerdan. Ya'ni qattiq materialdan qilingan konteynerdan. 2,5 tonna yük to'g'laradi ekan mana. Hali yangisidan bor bular. Tayyorda. O'zapa yuklab kelib turib, nima qilmaysiz? Qo'lda tushirib yotmaysiz, o'zi ko'tarib chiqaveradi. Rekalarni ham og'daraveradi. Hali bo'yarsa og'daradi, 3 tonnagacha deyapti-ku. Undan ham og'ini og'daradi endi prosta. Maksimal darajada havaning o'zi nimasiga aytilgan nimasigacha yuklaverish kerak. Rabochi mi? Ha, bu yerdan ekan. Pul ichkarida ekan, salonda ichkarida. Narx qancha? 7,5 so'rayapti. 7,5 so'rayasiz. Bozor narx qildimi? Kirishda berib beradi. Kirishda berilaveradi. Qancha puli bor sizda endi aka buni? Chiqarsan, do'lasa mashinani bir qator ko'rsang, bir qator meni ham ko'rsang. Meni ko'rib, hamma yo'q. Pulini beraveradi, ha? Bo'ldi. Kelishamiz narx. Bemalol bir kun meni ko'rib, qolgan berilaveradi puli. Ko'rilsa, yoqsa oladi. Gap yo'q. Telefon nomeringiz? 90'lik 565 91 21 ga qo'ng'iroq qilaverasizlar mana. Samosval qilingan, ya'ni Mers avtomobili.
Hop. Mers soraganlar yana bitta Mers avtomobili 208da yili 94-chi yil Mers avtomobil. Rol gidrolik, ha? Motor? Motor? Gidrolik bo'lmaydi. Yo'q, motori. 602 sal harakat bu, ha? 602 sal harakat. Metan qo'yilmaganmi? 208da o'rtoqlar. Bemalol 2,5 tonna yuk to'ladi. Qulib mashina. Mana salon holatlari. Chexollar o'ziniki radnoy. Risollar qo'shtirilgan. Chiqarlar kontener. Vodiy Mers suv kanal meniki. Vodiy Mers kanal meniki. Narx qancha buni? 6000. 6000. Kami bor. Kami bor. Telefon nomer sizlarga. 91lik. 91lik. 695. 695. 1002. 1002 variant bor, ha? Variant qilamiz, ha? Ha, kelishlar. Varianti bor. Qo'ng'iroq qilasizlar. Kelishlar qanaqa sotiladi? Shu nomerlarga qo'ng'iroq qilinglar. Toksan torun çiğil, Mers soraganlar ki Mers avtomobil. Bu tiyentli mi ki bu? Tiyentli? Avtofurgon? Dakmit de ha? Hoş bal olsun. Yok yine, nuriye ne Motor? 602 bu, qara. 602. 602 motor, sprinter korobka. Sprinter korobka, ha? Gazel zadniy mostiki. Ochib olaymiz. Zadniy mostiki gazel? Ha, gazel zadniy most gazelniki. Ha. Ochildi. Sabarkam motor, rasxod 10 ta. Motor yog' yemaydi. Motor yog' yemaydi, rasxod 10 ta. Ha, 100 ga 10 ta-da. Bu zaman shu Rol gidrolik ham? Ha, rol gidrolik. Narx qancha endi buni? 5000 so'rayapti. 5000 kami bor. Ha, o'tib beriladi, variantga yo'q. Variantga yo'q, faqat narxga. Narxga. Mashina bo'lsa? Ko'ramiz uni. Kelishaveradi. Qancha puli bor chiqsin aka? Qancha puli bor? Ya, aka, telefon. Narx puliga endi sal yaqinlashtirib qo'ysak, 3,5 tepasi chiqsinmi? Ya, aka, 4800 oxiri. 4800, 4 tepasi chiqadi, kelishasiz aka. Ha, telefon nomeringiz 91lik. 91lik. 138. 138. 1474. 1474. Motorda, xadovoyda yo'q hamma rasxod, ha? Yo'q, aka. Baba olgan odam qiladi aka mana. Yo'q, sizdan so'rayapman, bormi yo'qmi? Rasxod bor bo'lsa, bor desangiz, o'shanga qarab. Aka, aka. Ne karobka deyman, kardan uryapti qandaydir. Bosh tovush chiqarib qolyapti. Ha, kardondan, ha? Ha. Bo'ldi. Kardondan aka. Qolgan joyi yaxshi. Ha, aka, minib ko'rib pulsan o'radi. Bo'ldi, xo'p, bozorga bersin. 99li. Hop. 702. Hop. 1474. Bu ham shu sizlarning. Ha. Aka. Top qoltirib nimaga variantga 0 dan dedi-ku? Aha. Bu qandaqa bo'ladi da? Dagi menda qoladi. Ha. Pulni uzgandan ko'tib beraman deb. Shunaqa desam, ha unda mashinani olib nima qilaman variantga deyapti. Naqd pulga? Yili nechchi edi? Yili. 84-yil. Mer so'raganlarga bortlisi naqd pulga sotiladi o'rtoqlar. Sroshni.
ko'pchilik tushunmayapti. Ya'ni noldan variant qilib beradi desam tushunmayapti. Sababi o'rtoqlar hozir o'tkiz bermaydi bu mashinani. O'tkiz qachonki pulini polni to'lasangiz, любой joyda ham bankdan pul olasizmi? Bankdan mashina olsangiz ham o'zingiz nomingizga o'tkiz bermaydi. O'tkiz berish uchun pulni to'lasangiz, keyin bu mashinani o'tkiz beradi. Atak oy-moy to'lab yuraman desalar, eng prostoy davinish beradi. Davin orqali minib yurasiz. Albatta notarius, seriz notarius orqali. To'la bo'lganingizdan keyin sirasi mashina nomingizga o'tadi. 207 de motor. 602 motor ha. Narxi 5600 bo'lishi. 5600 bo'lishi. 5.5 ga berilmadi ha. 5600 ga naqqa sotiladi ekan. Variant bas lekin. Variant bo'lsa bilasizlar, narx ozgina bo'lsa ham qo'shiladi. Chunki kutadi bu pul baylanadi shuni hisobiga. Nima qilinadi? Ballonlar yaxshi ekan-a. Nechta tonna oladi bu? 3 tonna oladi bort uzunligi. 4 ga 2 metr. Qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Tentga ruxsat bor-a? Tentga ruxsat bormi? Yo'q-a, bort faqat-a. Bortli. Yuk bortli. Qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar, kelishilgan narxda sotiladi. Telefon nomer? 91lik. 697. 13-13. Kimga qiziq bo'lsa, albatta qo'ng'iroq qilinglar. Hamma yo'q, nahot yo'q holatda turibdi. Xohlasalaring 0 dan foizga beriladi. Ya'ni 0 foizdan birinchi oyini to'lamasdan oyda birinchi oyni tugatib, ikkinchi oydan pul to'lashni boshlaysizlar. Davenis orqali mashina minaslar, cheriz notarius orqali dokument qilinadi. Davenis qilib olganingizdan keyin, pulni to'la bo'lganingizdan keyin davenisga borib, notariusga borib qolganini, ya'ni summani to'la bo'lganingizdan keyin mashina nomingizga o'tkazib beriladi. Ya'ni cheriz notarius orqali. Mana holat. Mashina bemalol 3 tonna yukni oladi, hamma yo'q, nahad yo'q holatda turibdi. Dubel kabina. 2003-yil Sprinter so'raganlarga dubel kabinali Sprinter avtomobili. Qo'sh balon, bort uzunligi 370. 370 ha, eng uzunimi bu? Metani bor. Metan bor. Motor? 4 ta baloni bor metani. 4 ta balon, 100 talik hammasi. Yo'q, ikkitasi 100 talik. Ikkitasi 120 talik. Yo'q, 85 talikmi? Shunaqa ekan. 100 talikmi? Yo'q, 85 talik. 85 talik. Qani yuradi endi bunda u? Ha, to'ldirib yurib yurganmiz, to'g'risi. Puli ko'payib ketib qoladi-da uni, ha? Ha, u ketib qoladi. Hali to'ldirib yurilgan yo'q. Nechta tonna bosgansiz aka qo'sh balon aka mashinangiz? 4 tonnagacha javob. 4 tonna emas, 4 tonnagacha yuklagansiz. Ha, mol yuklandi. Xullas, 4 tonnadan oshiq ham yuklandi. Rasullar qo'shtirilgan ichiga. Tentli bortlisi. Ha? Tentli bortli. Ha, tent bortli. Qancha yurgan bu? Pravegim to'g'risi nima qilgan? Kalit bosim nima qilgan? Ochgani nima qilganimiz yo'q-deymiz. 579 ming yurgan ekan. 579 ming yurgan mana. Magnitofonlar bor, konditsioner yo'q, orqasida mana joy bor. Ya'ni orqasiga 4 kishi, 7 kishi bemalol ketsangiz bo'ladi. Odam bilan nima tashiganing? Samarqanddan tashib, pastaqanddan. Qani ham kuzib ichini ham bir nima ko'raveraylik. Bo'ldi. 2003. Vaqtlarga ham bo'ladi. Ya'ni chorva mollariga juda o'yin chunki bozorga tayyorlangan holatda. O'zlari ham tashigan zapaska balonlar bor. Narx qancha endi buni aka? Hamma narsa narxga bog'liq. Narxi 12.5 kami bor-da, shef. 12.5 kami bor. Kami bor. Bozor narx qildimi? 11 qilishdi. 11 qilishdi, berganingiz yo'q. Yo'q, necha muza berib yuboramiz. Bermaysizmi shu 11 ga? Yo'q, 11 ga. Telefon qilishorsin, kelishasiz, ha? Bexijolat. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 670. 670. 27. 27. 02. 02 ga chiqishoradi. Buni varianti bormi? Rishton. Rishton. Varianti bormi? Varianti endi ko'ramiz endi vaziyatga qarab. Yetmaganiga variant qilib beramiz, ha? Xudo xolasi. Iloji bor. Yetmaganiga variant qilib beraylik o'rtoqlar. Motori?
111. 111 benzin motoru. Benzin motoru. Hozir metanda yuribdi. Metanda. Rasxod yo'q hali. Rasxod yo'q. Udar bo'lib, strashnikal tagi yo'q mashinaning. Bo'ldi aka. Bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Ha.